Yangilar fasda har kim yakuniga yetib borayotgan yilni sarhisob qilib ko'radi, kelajak uchun yangi maqsad va rejalar tuzadi. Xo'sh, 2021-yil mamlakatimiz sportida qanday o'zgarish va ahamiyat bilan yakun topmoqda? Kimlar yilning eng yaxshi sportchisi deb e'tirof etilishi mumkin? Poytaxtimizda tugayotgan yilda O'zbekiston sportida erishilgan yutuqlar tahlil etilib, eng yaxshi natijaga ega bo'lgan sportchilar, federatsiyalar, murabbiylar va hakamlar munosib taqdirlandilar. O'zbekiston Sports Awards 2021 milliy mukofotini topshirish marosimi. Eng yaxshilar, eng kuchlilar. Tokio mezbonligidagi Olimpiya va Paralimpiya o'yinlari, Jahon va Osiyo chempionatlari, Ulkan toj, Gran-Pri tasnifidagi turnirlar, ilk marotaba tashkil etilgan Mustaqil davlatlar hamdo'stligi o'yinlari kabi 100 ga yaqin xalqaro bellashuvda 500 ga yaqin turli darajadagi medallar qo'lga kiritildi. Har birining zalvori baland. G'alabalar ortida avvalo davlatimiz, shaxsan prezidentimizning yuksak e'tibori, g'amxo'rligi qo'llab-quvvatlashi, ota-onalar, ustozlar, murabbiy va mutaxassislar, shifokorlardan iborat katta jamoaning mehnati mujassam. Shu bois ham bugungi tantanali tadbirda sohaning eng faollari, ba'zan ko'zga ko'rinmas, ammo juda ahamiyatli ishtiroki bilan yutuqlarga hissa qo'shayotgan insonlar e'tirof etildi. Unga ko'ra, eng faol hududiy boshqarma Farg'ona viloyati, eng yaxshi yosh sportchi Nigina Oktamova, eng yaxshi murabbiy Pavel Xan, eng matonatli atletlar Nurxon Qurbonova va Elbek Sultonov hamda eng yaxshi jamoa O'zbekiston og'ir atletika terma jamoasi bo'ldi. Biz mana shu terma jamoa sportchilar bilan birgalikda Osiyo chempionati, Jahon chempionati, Olimpiada o'yinlari barcha katta yirik musobaqalarda qatnashib, munosib ishtirok etib, yurtimizga shu oltin, bronza, kumush medallarni qo'lga kiritdik. Shuning zamirida mana shu hozir bizning terma jamoamiz yilning eng yaxshi terma jamoasi mukofotiga loyiq topishdi. Buning uchun barchaga qo'llab-quvvatlab turganligi uchun kattakon rahmat aytaman. Kelajakda xudo xolosa keyingi musobaqalarda ham shu yaxshi natijalar ko'rsatib, yurtimiz bayrog'ini balandga ko'tarib, bundan ham o'sha Osiyo o'yinlari, Parij olimpiadalarida ham yaxshi natija ko'rsatishga harakat qilamiz. Eng yaxshi sport jurnalisti, eng faol blogger, eng yaxshi matbuot xizmati kabi yo'nalishlarda hamkasblarimiz munosib taqdirlandi. Bu nafaqat meni yutug'im, balki bu yurtimizda sportga bo'layotgan e'tibor, ana shu e'tibor samarasida jurnalistlarga, ijodkorlarga yaratilayotgan sharoitlar deb bilaman. Shu sharoitlardan biz unumli foydalanyapmiz va bundan keyingi bo'lib o'tadigan barcha musobaqalarda, barcha turnirlarda, har qanday sport tadbirlarida jon jahdimiz bilan ishlab, ana shu jarayonlarni bevosita xalqqa yetkazishda yanada ko'proq ishlashga harakat qilamiz. Marosimning eng hayajonli onlari, bir necha kun davomida o'tkazilgan sarhisob, yil davomida erishilgan natijalar tahlili, keskin raqobat kuzatilgan asosiy nominatsiyada muxlislar tanloviga ko'ra boks bo'yicha olimpiada chempioni Bahodir Jalolov va respublika komissiyasining xulosasiga ko'ra og'ir atletika bo'yicha jahon va olimpiada chempioni Akbar Jo'rayevlar g'olib sifatida O'zbekiston Sports Awards 2021 milliy mukofoti bilan taqdirlandi. Bu yil men uchun juda omadli bo'lib o'tdi. Olimpiada o'yinlari, jahon chempionati va yilning eng yaxshi sportchisi Imrozpor deylar. 2022-yil Osiyo o'yinlari va jahon chempionati va shu musobaqa ishtirok etib yurtimizga medallarni qaytishga va'da beramiz. Yana bir mavsum ortda qoldi. Kelgusi yilda nufuzli musobaqalar ko'p. Asosiy sinovlardan biri esa qit'aviy olimpiada, ya'ni Osiyo o'yinlari bo'ladi.